Assalomu alaykum. Mana bir gap bor, ko'z yoshlarimni tashqariga emas, ichkariga oqizdim degan bir nima bor. O'xshatish bor. Va har doim ichkariga oqqani yuk bosadi. Og'irroq, istirobliroq, qiyinroq, achchiqroq ko'z yoshlar. Nega inson tashqariga oqiz olmaydi, ichkariga oqizishga majbur bo'ladi? Ko'z yoshlarini tilini tishlashga majbur, bildirmaslikka ehtiyoj bor. Ya'ni u ko'z yoshni bildirmaslik majburiyati bor. Yo atrof qo'ygan u majburiyatni, yo o'zi o'ziga qo'ygan, farqi yo'q. Lekin bir majburiyat bor. Ki u ko'z yoshni tashqariga oqiz olmaydi. Erkaklarda bunday holatlar bo'ladi, men uni aytmayapman. U ichkariga oqizilgan ko'z yoshlar erkaklarda ham bo'ladi. Erkaklar aksar holatlarda yo ko'z yoshini ichkariga oqizadi, yo yig'lashdan mosuvo katta bo'lgan bo'ladi. Yig'lashni bilmaydi, eb ko'rmaydi, o'ziga ravo ko'rmaydi. O'zini yig'lashdan har doim to'xtatgan va yig'lashni unutgan. Men buni aytmayapman. Men aytayotgan narsa bugun bir asardan kelib chiqib aytayapman. Bir ayol ko'z yoshlarini qachon ichiga oqizadi? U achchiq ko'z yoshlarini uni yig'latayotgan bir omil borligini boshqalardan berkitishni istagan payt. Stefan Zweig'ning qo'rquv degan bir asari bor. Asarni qisqacha ma'nosini aytaman. Asarda bir ayol qahramon bor va yozuvchi uni ruhiy holatini, uni hayotidagi voqeliklardan kelib chiqib taftish qiladi. Ayolning bir eri bor. Eri o'ziga to'q, durust bir inson. Oilasiga sadoqatli, durust bir inson, ya'ni inson o'laroq durust. Ammo ayol bir kun u durustlik u uchun oddiy bir narsaga aylanadi. Hayotdan yangilik istaydi va xiyonat qiladi. Ayol xiyonat qiladi. Bir marta emas, davomiy xiyonat qiladi. Asar bu nuqta bilan boshlanadi. Keyin ikkinchi bir ayol paydo bo'ladi asarda. Ayolning eriga qilayotgan xiyonatidan boxabar bo'lgan bir ayol obrazi paydo bo'ladi va birinchi ayolga doimiy tahdid o'laroq o'rtaga keladi. Nega? Xiyonatdan xabari bor, xiyonatini biladi va buni istagan payti ochiqlashi mumkin. Insonlarga sizda bir gunohni borligidan boshqasini boxabar bo'lishi va u bilan sizni tahdid qilishini tasavvur qiling. Yozuvchi ikkinchi ayolni tahdid qiluvchi biri, tahqirlovchi biri, foydalanuvchi va ezuvchi biri o'laroq sahnaga olib chiqadi. Eriga xiyonat qilayotgan ayolni boshiga har turli istirob, qo'rquv, tahlika soladi. Doimiy ravishda uni bu gunohini, bu zino qilganligini, eriga xiyonat qilganligini, buzuqchiligini oshkor qilish va erini bundan boxabar qilishni bahona qilib bunga zug'um qilishni boshlaydi. Va mana shu holat haqida asar. Bir gunohini ochilib qolishi, tahlikasidan inson naqadar istirobga tushishi va qanchalik qiynalishi haqidagi bir asar. Ha, zino yomon, xiyonat yomon deb qo'yishni o'zi yetmasligini mana shu asar ochiqlab beradi. Bu asarni o'qiganda
ming marta boyagi ayolga seslanasiz, ichingizdan ovozingiz keladiki, senga kerakmidi shu istirob? Shartmidi bu istirob senga? Tinchgina go'zal bir hayoting bor edi. O'ziga to'q, o'ziga bek, durust bir oilang bor edi. Nega bu oilani buzdingki? Nega bu tahlika, bu qo'rquv ayolni boshiga u har narsadan boxabar bo'lib qolgan biri solayotgan narsalarni inson ruhi ko'tarishga qiynaladi. U qadar rahmingiz kelib ketadi. O'zi u xiyonat qilgan biri. Ammo qaniydi uni qilmasaydi-da, qaniydi bu istiroblar, bu qo'rqib yashash, har on uni siri ochilib qolishi, dodlagisi keladi, yig'lagisi keladi, uvvos solgisi keladi. Xatosini anglaydi, qanchalik qo'rqinchli ekanligini anglaydi, ammo uni tashqariga chiqara olmaydi. Bildirmaslik kerak. Uni atrofida tahlika paydo bo'lganini, uni doim xavotirga solayotganini, unga ruhiy istirob berayotgan holat borligini u durust oilasiga bildirmaslikdek bir mas'uliyat bor. O'zgarib qolgani bilinmaslik kerak, lekin o'zgarmaslikni ham iloji yo'qda. Va oxirida aytishim kerak bo'lgan gapni hozir aytay bo'lmasa, bu ayolni muhokamasida ko'p qolib ketaman, uni istamayapman. Inshaalloh bu asarni o'qiganlar imkon topsa, o'zlari uni o'qib nima qilishlarini istayapman. Shuning uchun ayol qismida ko'p qolib ketmoqchi emasman. Eng oxirida aytilish kerak bo'lgan gapni hozir aytib, asarni syujetini tugatib qo'ymoqchiman. Va bir kun keladiki, pul talab qiladi, u talab qiladi, bu talab qiladi, boyagi xiyonatdan boxabar bo'lgan ayol bir kun uyigacha bostirib kirishga jur'at qiladi, tamammi? Yana pul so'raydi, u so'raydi. Ket uyimni tark et, hozir turmush o'rtog'im kelib qoladi, seni kim deb so'rasa unga nima deyman? Degan ma'noda javobi yo'q boshqa. Hech bo'lmasa deydi, qo'lingdagi uzuklarigacha, boshqa narsalarigacha so'rashni boshlaydi. U uzuk yo'qolib qolsa, turmush o'rtog'i so'rasa boshqa, ya'ni men hozir taxminan aytayapman, ancha bo'ldi bu, 3-4 yil bo'ldi o'qiganimga bu asarni, esimda qolganicha aytib beraman. U ayolni xiyonatdan boxabar va zug'um qilayotgan ayolni eri yollagan. Xiyonat aslida nima ekanligini, qanaqa qo'rqinchli narsa ekanligini, uni oshkor bo'lishi qanchalik tahlikali bir narsa ekanligini, insonni oru, nomusi, obro'yi, sha'ni, shuhrati, jamiyat ichida, oila ichida tutgan o'rnini yer bilan yakson qilishi mumkinligini xotiniga ichidan his qildirish uchun u ikkinchi ayolini, tahdid qilayotgan ayolni eri yollagan bo'ladi. Butun bu istirobni ayoli yashashini istaydi. Nima qilganligini ich-ichidan his qilishini istaydi. Tushuntiraldimmi? Va yashatadi. Oxirigacha. Nima bo'ladi, boshqa bo'ladi, uni tabiiyki o'qiganda anglaysizlar. Endi men asardan olinishi kerak bo'lgan ona fikrlar, asosiy fikrlar atrofida ozgina to'xtalib o'tmoqchiman. Biz yasharkanmiz, bir falokatdan qochish umidi bizni yashatadi. Masalan, har doim bir umid bor, falokatdan qochish umidi. Endi siz tasavvur qiling, u falokatdan, o'sha falokatdan qochish umidi sizda bo'lmasa. Hech iloj yo'q. Bu falokat meni boshimga baribir keladi. Deylik, bir siringiz bor, bir berkitgan narsangiz bor. Uni har doim berkitish imkoniyati sizda bo'lgan. Va bugun uyingizga boryapsiz, eshikni taqillatib ochmoqchisiz. Va ichkaridagilarni sizni bir umr berkitgan narsadan xabardorligini bilish. Insonni qanday his qiladi o'zi?
nodurust bo'lgan bir ish bor. Saqlanib kelingan. Shuning uchun gunohlarni bu dunyodagi eng katta jazolari sanalganda bizning dinimizda bir gunohni eng katta bu dunyodagi jazosi ikkinchi bir gunohni olib kelishidir. Va hatto har doim o'rtaga chiqib qolishidan, yana eshitilib qolishidan, boshqalarni boxabar bo'lib qolishidan o'rtaga kelgan bir qo'rquv doim sizda bo'ladi. Va hech qachon u sizni tark etmaydi. Hatto siz o'zingizni tuzatgandan keyin ham bir kun qarshisizga chiqishi mumkin. U gunohlarning bu dunyodagi jazosi budur. Sizni qalbingizni tilka pora qilib tashlaydi. O'shaning uchun bir falokatning kelishi kesin, aniq, mutlaq bo'lganligini his qilish insonni ichidan bir nimalar bo'lishiga sabab bo'ladi. Ich-ichidan. Asarda bu juda go'zal ochib berilgan. Ayol harakat qiladi. Bugun uni berib, ertaga buni berib, bugun uni bahona qilib, bugun yolvorib, yalinib, oyoqlariga yiqilishni istaydi. Boshqa ammo ich-ichidan biladiki, baribir bu ketishda bir kuni bu hammasini oshkor qiladi deydi. U ayolni erini har narsadan xabari borligidan xabari yo'q. Shunchaki nima qilib qo'yishgan, qilib qo'yganini tushunishini istayapti. Ajrashar, boshqa yashamas, boshqa keyingi hayoti. Ammo tushunsin nima bo'lganini. Nima qilganini tushunsin. Bu xiyonat o'zi nima ekanligini anglasin. Anglaganda ham shunchaki emas, tomir-tomirlarigacha, zarra-zarralarigacha anglasin. Meni yana bir diqqatimni tortgan narsa asardagi bir narsani berkitish uni oshkor qilishdan qiyinroqdir. Berkitishda inson bitta umid bilan berkitadi. Unutilar. Vaqt unuttirar buni. O'zim ham unutarman, atrofim ham, insonlar ham unutar degan uni umid bilan vaqt unuttirgan narsalar uchun inson jazolanishi mumkin. Bu hayotda inson bir ishni qildi-yu, har kim unutdi uni. O'zi ham unutadigan bir darajaga yetib keldi. Unday gunoh uchun ham inson jazolanadimi? Agar jazolanishini bilganida edi inson uni berkitarmidi? Vaqtida oshkor qilib qutula qolmasmidi? Oshkor qilgandagi badallari berkitgandagi badalidan og'irroqmidi? Berkitib kamroqmi badal to'lardi? Oshkor qilganda ko'proqmi to'lardi? Buni qanday o'lchovlari bor? Kim o'lchaydi? Bu o'lchovlar insonlarga nisbatan o'lchanadimi? Boshqa bir o'lchovlarda o'lchanadimi? Biz jazoni kimdan olishdan qo'rqamiz? Va kimdan qo'rqmaganimiz uchun xatolar qilamiz? Bular haqida mulohazaga chorlaydi kitob. Mana bir gap bo'ldi, uni boshqa qaytib ko'rmayman degan gap bor. Bo'ldi, qutuldim, boshqa qaytib ko'rmayman. Bo'ldi, qutuldim, boshqa qaytib ko'rmayman. Mana shu bir umid. Inson birini ko'rmaslik uchun boshqa umrida u bilan yuzlashmaydi. Uni ko'rmaydi va buni quvonchi uni ich-ichdan qadar xursand qiladiki va aytadi, bo'ldi, uni boshqa qaytib yuzini ko'rmayman. Shundayligini bilib aytish bor. Va bir kun hayot baribir qayta ko'rsatishini his qilib turib aytish bor. O'zi ham ishonmaydi aytayotgan gapiga. Lekin ozgina yashashga ehtiyoji bor. Bir oz xotirjam bo'lishga ehtiyoji bor. Biri sizdan bir narsa talab qildi. Dediki, agar sen uni menga bermasang,
seni falan joyda sharmanda qilaman dedi. Siz sharmanda bo'lmaslik uchun qo'lingizdagi bir narsani berdingiz va umid qilasiz. Bo'ldi, buni boshqa qaytib yuzini ko'rmayman deysiz. Va ayni paytda bilib turasiz, toki qo'lingizda yana nimadir paydo bo'lgan kuni u yana kelishini. Va bu bir umr davom etishi. Agar men o'ylayman, insonlar biz hammamiz bir gunoh bunday og'irligini, bunday bir yukligini, bu bir tahlika ekanligini, bir xotirjamlikni ketishi, behalovat tunlar, berkitilgan ko'z yoshlar, ingrashlar, uvlashlar, uvillashlar. Hayotda hech bir narsani ta'mini his qilmaslik, hayotni his qilmaslik, qo'rquvdan boshqa har narsani yo'qolib ketishi sizni hayotingizdan. Doimiy tahlika, doimiy xavotir, doimiy berkitish, nimandir berkitish majburiyati, bu narsalarni his qilganda edi inson. Va bir umr hatto oshkora bo'lgandan keyin uni unga chaplangan tafqir la'nat, unga chaplangan loy u gunoh egasiga. U zinokorga. U xiyonatkorga. Buni qanday ochiqlab, his qilib, hazm qilib yashaydi? Yo insoniyligidan tamomila voz kechadi. Oxirgacha ichidagi vijdonini o'ldirib bunga rozi bo'ladi. Yoki bir kuni bir narsa ochilib qolishidan sharmanda bo'lish qo'rquvi bilan qabrgacha ketadi. Alloh azza va jalla uni saqlab bersa oshkor bo'lmay ketar. Ammo baribir hisob-kitob bo'ladi. Ammo ochilib qolsa yoki Allohni berkitgan berkitish limiti tugab qolgan bo'lsa satri u baribir uni baribir yashaydi. Ammo bugun emas, ertaga yashasin, indin yashasin. Hech bo'lmasa bu dunyoda emas, u dunyoda yashasin. Bu dunyoda sharmanda bo'lish unchalik ya'ni u dunyoda sharmanda bo'lish u qadar og'ir emas. Bu dunyoda sharmanda bo'lish juda og'ir kabi. U yoqda ham oson emas. Oson bo'lmaydi. Bu yerda sizni hisob-kitob qilib, sizni muhokama qiladiganlar sizga o'xshagan gunohkorlar. U yerda unaqa emas. Shuning uchun bilmaymiz. Qo'rquv asarini o'qiganda men bularni tushunganman. Balki oramizda eshituvchilar orasida o'qiganlar bo'lsa, boshqa narsa tushungan bo'lishingizlar ham mumkin. Lutfan siz u asardan nima tushungansiz? Qanday xulosalar olgansiz? Izohlar qismida yozib qoldirsangiz, bu videoni ko'rayotganlar va izohlarni o'qiyotganlar yana ham ko'proq narsa tushunishi mumkin bo'ladi deb o'ylayman. Diqqat bilan eshitganingizlar uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.